Elyorbek o'g'lingiz va nabiralaringiz nomiga tabrigimiz. Ilohim, umringiz uzoq bo'lsin. 100 yoshlaringizda ham mana shunday e'tibordagi onajon bo'lib yurishlik nasib qilsin, ilohim. Rahmat sizga. Uzoqda bo'lsalar ham qarang, qanday mehrlarini jo'natyaptilar. Rosa yaxshi ko'raman, shunday yaxshi o'g'lim bor. Rosa mehribon bizlarga. Tilagingiz bo'lsa aytavering, o'g'lingizga jo'natamiz. Elyor bolajonim, rahmat senga katta. Boringga shukur. Mehribon o'g'limdan. Kelinim, nabiralarimga ham katta rahmat. Ular katta rahmat sizlarga ham, hammanglarga. O'zgaga tegadi, men yomon bo'lsam, keyin qanday yashar boshini.